Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Xiva va Urganchga qadar Afrosiyob poyezdlari qatnovini yo'lga qo'yish rejalashtirilmoqda. Qozog'iston politsiyasi Cobalt'dan foydalanishni boshladi. AQSh harbiy kemasi lazer qurolini sinab ko'rdi. Imomali Rahmon qizini elchilik lavozimiga tayinladi. Prezident Seulga jo'nab ketdi. Xiva va Urganchga qadar Afrosiyob poyezdlari qatnovini yo'lga qo'yish rejalashtirilmoqda. Osiyo taraqqiyot banki O'zbekiston uchun 162 million dollarlik yangi kredit ajratishni ma'qulladi. Ma'lum qilinishicha, mablag'lar Buxoro, Miskin, Urganch, Xiva temir yo'l tarmog'ini elektrlashtirish uchun sarflanadi. Ushbu tarmoq modernizatsiya qilingach, u orqali Afrosiyob tezyurar poyezdlari harakatlanish va Toshkentdan Xivaga qadar bo'lgan yo'lni 7 soatda bosib o'tishi mumkin bo'ladi. Loyiha Xitoy va Yevropa o'rtasidagi koridorning bir qismi hisoblanadi. Elektrlashtirish O'zbekistonga qo'shni davlatlar bilan savdo aloqalarini yaxshilash va mintaqa tranziti uchun imkoniyatlarni kengaytirishga yordam beradi. Ishonchli transport infratuzilmasi iqtisodiy o'sishning muhim omili hisoblanadi. Mazkur loyiha Xorazmning turistik mintaqalarini O'zbekistonning qolgan qismlari bilan bog'lash uchun xizmat qiladi. Bu esa turizmning qayta tiklanishini tezlashtiradi. Ta'kidlanishicha, elektrlashtirish yakunlangach yo'lovchilar oqimi 3,5 barobarga oshadi. Joriy yilgi 280 ming yo'lovchidan 2026 yilga borib 1 millionga qadar. Yuk tashish hajmi esa 11,8 million tonnaga yetadi. Kredit mablag'larining bir qismi elektron chiptalarni joriy etish, shuningdek turistik infratuzilmani rivojlantirishga yo'naltiriladi. Turizmni boshqarishda ayol kadrlarni tayyorlashni, shuningdek vokzallar atrofidagi shahar muhitini moslashtirishni moliyalashtirish ham ko'zda tutilmoqda. Bundan tashqari, u O'zbekistonga zararli gazlarni kam chiqaradigan transportga o'tishida yordam beradi. Temir yo'llarning dizeldan elektr tortishiga o'tishini ta'minlaydi. U mamlakatning Parij bitim bo'yicha majburiyatlarini bajarish yo'lidagi sa'y harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi deya qo'shimcha qilinadi. Qozog'iston politsiyasi Cobalt'dan foydalanishni boshladi. Qozog'istonning Kostanay viloyati politsiyasi patrul xizmati uchun 22 ta Cobalt avtomobilini xarid qildi. Avvalroq Shimoliy Qozog'iston viloyati politsiya xizmati ham aynan o'z avtoparkini 86 ta yangi Cobalt xizmat mashinalari bilan to'ldirgan edi. Avtomobillar xaridi Qozog'iston viloyati politsiyasini mustahkamlash va xizmatni moddiy texnik jihatdan jihozlashni takomillashtirish davlat dasturi doirasida amalga oshirilgan. AQSh harbiy kemasi lazer qurolini sinab ko'rdi. AQShning harbiy kemasi Adan ko'rfazida lazer to'pi prototipini sinovdan o'tkazdi. Qo'shma Shtatlar 5-chi floti bergan xabarga ko'ra, lazer nuri kema yaqinida suzib yurgan shartli nishonni kuydirib yuborgan. Lazer qurolini ilgari Tinch okeanida sinab ham ko'rilgan edi. 2020 yilning may oyida bu qurol uchuvchisiz boshqariladigan kichik qurilmani urib tushirgandi. Ma'lumot uchun, ushbu harbiy kema suv sig'imi 25 ming tonnalik desant kema. Bortiga bir paytning o'zida havo yostig'iga ega 2 kater, 14 jangovar amfibiya mashina va 600 dan ziyod dengiz piyodalarini sig'dira oladi. Imomali Rahmon qizini elchilik lavozimiga tayinladi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon o'zining qizlaridan biri Ruxshona Imomaliyani Buyuk Britaniya va Shimoliy Irlandiya Birlashgan Qirolligidagi elchi etib tayinlash haqidagi farmonni imzoladi. Ruxshona Imomalining tayinlanishi haqidagi farmon matni 15 dekabr kuni kechqurun Tojikiston prezidentining rasmiy saytida boshqa tayinlovlar bilan birga e'lon qilingan. Bu lavozimda Ruxshona Imomali Masud Xalifazoda o'rnini egallaydi. Farmonda Xalifazoda boshqa ishga o'tganligi munosabati bilan elchi lavozimidan chetlashtirilgani aytilgan. Ruxshona Imomali Tojikiston prezidentining 7 qizidan biri bo'lib, u mamlakat tashqi ishlar vazirligida ishlagan va bungacha vazirlikning xalqaro tashkilotlar bo'lim boshlig'i o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, Ruxshona Imomali taniqli Faroz shirkati egasi Shamsulo Sohibovning rafiqasi hisoblanadi. U avval Tojikistonning Buyuk Britaniyadagi elchixonasida ishlagan. Londonda Ruxshona turmush o'rtog'i Tojikistonning Buyuk Britaniyadagi savdo vakili Shamsulo Sohibov bilan yashagan. 2017 yili Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Ruxshona Imomali muallifligidagi diplomatik xizmat asoslari kitobi chiqqani haqida xabar qilingan edi. Prezident Seulga jo'nab ketdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Koreya Respublikasi Prezidenti Mun Chje Inning taklifiga binoan 16 dekabr kuni davlat tashrifi bilan ushbu mamlakatga jo'nab ketdi. Tashrif dasturiga muvofiq Seul shahrida oliy darajada uchrashuv va muzokaralar o'tkazish, Janubiy Koreya parlament rahbariyati va yetakchi kompaniyalar vakillari bilan uchrashishi ko'zda tutilgan. Kun tartibidan O'zbekiston-Koreya alohida strategik sheriklik munosabatlarini va ko'p qirrali hamkorligini eng avvalo yashil iqtisodiyot, investitsiya va innovatsiya raqamli texnologiyalar, ijtimoiy soha kabi ustuvor yo'nalishlarda yanada kengaytirish masalalari o'rin olgan.